Fransiya qirollari Genri 3-chi, Ludovik 14-chi va Napoleon Bonaparte e'tibor bering, aylurofobiya bilan xastalangan ekan. Bu esa ushbu qirollarni mushukdan qo'rqadi degan gap bilan izohlanadi. Aylurofobiya bu mushukdan qo'rqadiganlar kasalligi sanaladi. Shu singari eng qiziqarli ma'lumotlarni Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Kosmosga chiqqan eng bo'yi uzun astronavt bu italiyalik Paolo Nespoli bo'lib, uning bo'yining uzunligi u kosmosga chiqqanda 188 santimetrni tashkil etgan ekan. Endi eng qizig'i, kosmosga chiqish bo'yicha maksimal bo'y uzunligi Amerika Qo'shma Shtatlarida 183 santimetr bo'lishi kerak. Avstraliyaning Melburn shahrida har kuni soat 20:00 da mushuklarning ko'chaga chiqishi taqiqlanadi degan qonun bor. Agar mushukni ushlab olishsa, uning egasini juda katta miqdorda jarima kutadi. Daydi mushuklar esa tutib, keyin yo'q qilinadi. Oyda birinchi inson tomonidan iste'mol qilingan birinchi meva nimaligini bilasizmi? Bu shaftoli ekan. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, qadimgi Rimdagi otchopar o'sha davrdagi eng ko'p muxlis sig'adigan otchopar sanalgan. Uning ichiga bir vaqtning o'zida tasavvur qiling 4 million Rim fuqarosi kirgan ekan. Olimlar Misrdagi eng katta piramida Xeopsning vaznini aniqlashdi. Piramidaning taxminan vazni 6 million tonna bo'lib, u 2 million 300 mingta 2,5 ming kilogrammlik toshlardan qurilgan. Afinadagi Parfenon ibodatxonasi 1687-yilda turk askarlari tomonidan to'laligicha vayron qilingan. O'shanda turk askarlari bu tarixiy obidadan qurol-yaroq saqlaydigan ombor sifatida foydalanishgan. Kosmosga chiqqan ilk ayollar o'rtasida 19 yil farq bo'lgan. Mana isbot. Birinchi bo'lib kosmosga ayol astronavt Valentina Tereshkova 1963-yilda chiqqan bo'lsa, ikkinchi ayol astronavt 1982-yilda kosmosga chiqqan bo'lib, u Svetlana Savitskaya bo'lgan ekan. Yer yuzida shu kungacha ma'lum bo'lgan eng katta dinozavr Argentinosaurus bo'lib, uning qoldiqlarini topgan olimlar shunday xulosaga kelishgan. U 35 metr balandlikka ega bo'lib, vazni 100 tonnaga teng bo'lgan. Dunyoda tashkil etilgandan buyon Nobel mukofotiga birinchi bo'lib sazovor bo'lgan odam bu Jon Genri Dunant bo'lgan va u bu mukofotga Shvetsariyada Qizil Xoch tashkilotiga asos solgani uchun 1901-yilda sazovor bo'lgan. Buyuk Britaniyada hozir ham shunday qonun mavjud ekan. Mamlakat hududida faqat qirolichagina oq qushning go'shtini iste'mol qilish huquqiga ega. Bechora oq qushda. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Eng yaxshi ma'lumotlar oldinda.